Assalomu alaykum aziz do'stlar. Uzoq kutilgan yangilik. Chevrolet Onix avtomobili haqida barcha yangiliklar, xususiyatlari, narxi va qachon chiqishi haqida ushbu videoda gaplashamiz. Qora Sentra'dan yaxshimi? Buni videoda bilib olasiz. Qani ketdik. Chevrolet Onix Uz Autoprom'ning eng kutilgan yangiligi bo'lib, unga bir necha yillardan beri qiziqish kuchayib bormoqda. Har bir narsaga qaraganda Onix yangi bestseller bo'lishi va'da qilinmoqda. UzAuto Motors 2022 yil oxirigacha Chevrolet Onix avtomobillarini seriyali ishlab chiqarishni yo'lga qo'yadi. Asaka savodida avtomobillarning birinchi partiyasi yig'ilib bo'lingan. Onix Chevrolet Tracker bilan bir platformada qurilgan va shunga o'xshash dvigatel, dizayn va interyer elementlarini oladi. Chevrolet Onix va Chevrolet Tracker bitta platformada quriladi. Ikkala avtomobil ham shassisi, uzatmalar qutisi va dvigatel dizaynida umumiy komponentlarga ega. Chevrolet Onix ichki qismi esa Chevrolet Tracker bilan birlashtirilgan. Avtomobil bir necha komplektatsiya darajasida sotiladi va 1 litrli turbo dvigatel, shuningdek 86 ot kuchiga ega atmosfera dvigateli bilan jihozlanadi va hajmi 1.2 litrga ega bo'ladi. Onix dvigateli trekkerga o'rnatilgan 1.2 litrli turbo dvigatel bilan birlashtiriladimi yoki yo'qmi, hozircha ma'lum emas. Yuqori trimlarda LED farlar, old va orqa to'xtash datchiklari, shuningdek kruiz nazorati, sensorli ekranli multimedia tizimi va orqa ko'rish kamerasiga ega bo'ladi. Chevrolet Onix Premier variantlari avtomobil bir necha komplektatsiya darajasida sotiladi. Ammo yuqori versiyada zamonaviy qulaylik va xavfsizlikning ko'p variantlarini oladi. Avtomobil uzatmalar qutisi va 116 ot kuchiga ega turbo zaryadlangan dvigatel 11 soniyada 100 km/soatga tezlanisha oladi. Old va orqa to'xtash sensori, orqa ko'rish kamerasi, Bluetooth bilan 7 dyumli MyLink 3 media tizimi, LED proyektorli farlar, 16 dyumli qochishmali g'ildiraklar, yomg'ir va yorug'lik sensori, salonga kalitsiz kirish, o'rindiqlar uchun qoplama ekoteridan, ko'z zarralar monitoring tizimi, barabanli orqa tormozlar, LED orqa chiroqlar, haydovchi o'rindig'ini mexanik sozlash, teri bezakli rul, kruiz nazorati va tezlikni cheklovchi va ko'plab boshqa yangi texnologiyalar. Asosiy savol: Onix qachon sotuvga chiqariladi? Chevrolet Onix'ni mijozlarga yetkazib berish 2023 yildan boshlanadi. Biroq avtomobil uchun shartnoma avvalroq tuzish mumkin bo'ladi. Chevrolet Onix narxi 2021 yil mart oyida UzAuto Motors kompaniyasining o'sha paytdagi bosh direktori vazifasini bajaruvchi Rustam Rajabov Chevrolet Onix narxi 9000 dollardan 12000 dollargacha bo'lishini aytgan edi. Biroq yuqori darajadagi trekkerning o'ta yuqori narxi, boy jihozlarga ega Onix to'plami bu summadan qimmatroq bo'lishi aniq ko'rsatib turibdi. Taqqoslash uchun Meksikada eng qimmat Chevrolet Onix avtomobilining Premier komplektatsiyasi 19700 dollarni tashkil etadi. Eng arzon Onix LS 16400 dollar baholanadi. Chevrolet Onix xususiyatlari, o'lchamlari va yog'ingi sarfi Cobalt yoki Gentra bilan solishtirilganda g'ildirak bazasi o'zgarmagan, lekin tashqaridan mashina juda boshqacha ko'rinadi. Onix bu mos o'lchamlarga ega ixcham segmentli sedan hisoblanadi. Ushbu ichki makon detallarining barchasi Chevrolet Tracker bilan bir xil. Avtomobillar bitta platformada qurilgan. Keyin ular asosan tashqi ko'rinishda farqlanadi va bu avtomobilning ichki qismi, dvigatel va avtomatik uzatmalar qutisi bir xil deganini anglatadi. To'g'ri, barcha
tejashlarga qaramay 12 zamonaviy dizaynga ega va budjet yoki eskirgan mashina taassurotini qoldirmaydi. UzAuto Motors'ning oxirgi xabariga ko'ra, Nexia 3 va Spark avtomobillari chiqarishi to'xtatiladi. UzAuto Motors aytishicha, Chevrolet Tracker va Onix joriy yilda Spark va Nexia o'rnini egallaydi. UzAuto Motors 2022 yil oxiridan boshlab Spark va Nexia avtomobillari ishlab chiqarishi to'xtatildi. Hozircha shular do'stlar, iltimos videoga like bosishni, kommentariya bildirishni va siz qaysi avtomobilni afzal ko'rishingiz yoki kelajakdagi Onix avtomobilni xarid qilishingiz haqida o'z fikringizni bildirishingizni xohlaymiz. Kanalga obuna bo'lishni unutmang. Rahmat.